Chaqiringlar terma jamoaga. Oy, yo'q. Без шансовка. Bu 5 shansida. Oy, oy, oy. 5 shansida, 5 shansida da. Устрашающий gol bo'ldi. Bitta obuna bo'lib yurakchani qizartirib qo'yinglar, jigarlar. Hozir солидный tepdi. Faqat o'sha tepsa gol ekanda, mana o'sha tepsam bo'ladi. Oy! Golmi? Страшный kirdi, вообще страшный kirdi. Yo'q. Oy, бля. Базара нет. Базара нет. Maytga tushyapti. Tegib ikki marta. Prof akalar ham qiynalardi. Ya, gap yo'q. Bunaqa gol bo'lgandan даже xursandman ham. Реально. Chaqiringlar terma jamoaga. Bulg'adimi mayli, lekin zo'r gol bo'ldi. To'g'rimi? Tez kommentga yozinglar.